قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي. Assalamu alaykum savaqdaşlar. Hazır biz 25 dersini okuyumuz. Bugünkü dersimizdeki yeni mezmun biz ilgirki saatdan başlap ögünüp kelyapatkan Sulafi Mezid fe'l bablarınınki yeni bab bilen tunuşup çıkımız ve ondan başka yeni mezmunlar bilen tunuşup çıkımız. Biz aldı bilen bugün öğrenmekçi bolgan Sulafi Mezid babınınki yeni bab bilen tunuşup çıksak, o bolsumu istef'ala yestef'ilu babı. İstagfara yestagfiru degenge o'xshash. Mag'firat talab qildi, mag'firat talab qiladi. Endi istaf'ala yestaf'ilu babida kelgan fe'llarning ko'pinchisining ma'nosi talab qilish ma'nosida keladi. Talab qilish. Buning misollari tekstimizda ko'p uchraydi, sizlar bunga diqqat qilinglar. Va buningki mushu fe'ldan kelib chiqqan mushtaqlarga, ya'ni mushu fe'ldan yasalgan ismi fa'il, ismi maf'ullarga diqqat qilinglar. İkinci qilib bugun o'rgatmoqchi bo'lgan mazmun fe'l mudori'ni zavr qilguvchi omillar. Biz parcha holatda, ayrim holatda fe'l mudori'ni zavr qilgan harflar bilan tunishib chiqqan. Bugun buni yig'inchoqlaymiz. Fe'l mudori'ningki zavr qilguvchi omillari, nawosib degan zavr qilguvchilari birinchidan idan. Bu bizga nisbatan yangi, chunki biz buni bugungi darsimizda o'rganamiz. Idanmu fe'l mudori'ning oxirini qanday qiladi? Zavr qiladi. Buning ma'nosi amsa undaqda degan ma'nosi var. Amsa undaqda. İkincisi key. Biz bunu ilgili salik dersimizde öğrengen. Üçün degan ma'nosi var. Keyning aldığa köpünç halatda likey deb lamdan birisi o'lishib keladi. Agar lamdan birisi o'lishib kelmagan ahvol ostida biz keyning oldida lamdan birisi ba deb taqdir qilamiz. Ya'ni ba deb faraz qilamiz. Üçüncüsü lan. Bu fe'l mudori'ni bo'lishsiz o'zgartiradi. Ya'ni kuchlik holatda bo'lishsiz o'zgartiradi. Lan azhaba bo'lsa hargiz bormayman degan bo'ladi. To'rtinchisi an. Biz buni bilan mutunishib chiqqan bu fe'l mudori'ningki beshiga kelib, shu fe'l mudori'ni masdarga o'zgartiradi degan. Shuning bilan bu masdar muavval deb ataladi degan. Endi biz bu 4 harfningki tafsiliy qoidasi bilan tunishib chiqsak, birinchisi idan. Masalan, idan antaziraka. Ondaqda sizni saqlayman. İzanni ondaqda deb tarjima qildik. Shundaqla antaziraka deb ra, ya'ni fe'l mudori'ning oxirini qanday o'qidik? Zivar o'qidik. Ondaqda sizni saqlayman. Endi izanningki fe'l mudori'ni zivar qilishda tuvandagidek sharti bor. Birinchisi, cho'qim jumlaningki beshida kelishi kerak. İzan antazirak. Ondaqda saqlayman. Ikkinchidan, kelgu zaman ma'nosida bo'lish kerak. Fe'l mudori kelgu zaman ma'nosida bo'lish kerak. Endi bu izanningki o'lchamlik tunishtirilishi harfi javob. Bu javob harfi. Asosliq bir suolliq, ya'ni bir suolliq yoki suol shakldagi javobga ehtiyojli bo'lgan bir jumlaga javob bo'lib keladi. Masalan, g'ada azuruka gadan yoki gadan azuraka. Azuruka. Ata sizni yo'qlayman degan bo'lsak, buningga biz javob qilish kerakda, ata sizni yo'qlayman degan ekan. Unda o'sini deymiz, idan antaziraka. Undaqda sizni saqlayman. Demak, mushuning o'xshash nima bo'lib keladi? Javob bo'lib keladi va jazo bo'lib keladi. Jazo deganimiz javobga o'xshash deb tushunsanlar bo'ladi. Biz buni o'z navbatida tushuntiramiz. Javob va jazo degani. Va nasb. Buning alohidligi shuki, bu fe'l mudori'ning oxirini qanday qiladi? Zavar qiladi. Va istiqbal va fe'l mudori'ning ma'nosini kelgu zamonga o'zgartiradi. Odatda fe'l mudori'ning ma'nosi hozirgi zaman ma'nosi va degan tushundago. Endi idan kirsa cho'qim kelgu zamonni bildiradi. Demak bu harfi javob, ya'ni javob harfi va nasb va zavar qiladi va istiqbal va kelgu zamonni bildiradigan bir harf fe'l mudori'ning beshiga kirganda. Ikkinchisi kay. Kaymo fe'l mudori'ni zavar qilgan omillar, biz buni ilgirki darslarimizda o'rgangan. Buning misoli kaynusabbiha kathira. Alloh taolaning Qur'oni Karimdagi kaynusabbiha kathira. Farishtalarningki Alloh taolaga degan so'zi. Seni ko'p poklashimiz uchun, demak, uchun deb tarjima qildik. Shundaqla seni ko'p poklashimiz. Demak, bu fe'l mudori'ning oldiga kirib, fe'l mudori'ni nima ma'nosiga o'zgartiryapti? Poklashimiz deb masdar ma'nosiga o'zgartiryapti.
Shuning uchun biz buni nima deb ataymiz? Harfu masdariyya. Masdar harfi deb ataymiz. Chunki bu fe'l mudorining boshiga kelsa, shu fe'l mudorini masdarga o'zgartirib o'tadi. Ikkinchidan va nasb va zivar qiladi. Fe'l mudorini qanday qiladi? Zivar qiladi. Uchinchidan istiqbol. Bu kelgusi zamonga o'zgartirib o'tadi fe'l mudorining ma'nosini. Seni ko'p paklashimiz uchun. Üçüncüsü len. Mesela len ezhebe. Hergiz bağmayman. Bu nepi harfi. Nasb zivar qiladi, istiqbal. Bu mu kelgusi zamanını bildiradi. Fe'l mudari'ning başa kirganda. Dördüncüsü en. Bu en. Yani fe'l mudari'ning başa kelib, fe'l mudari'ni zivar qilib, masdar muavvalga o'zgartiradigan en. Ey yezhebe. Berish deganga o'xshash. Bu harf masdariyya va nasb. Harf masdariyya va nasb. Masdar qiladigan va zivar qiladigan harf. Mana bu fe'l mudori'ninki nawasib, ya'ni zivar qiladigan vositalari, harflari. Bugungi darsga yana bir mazmun ja'alaning ma'nolarini tushunib chiqamiz. Biz ja'alaninki shuru' bo'lgan ma'nolarini o'rgandik. Ya'ni boshlash ma'nolari. Masalan, bala yig'lig'ili tudi. Tudi degan gap boshlashni bildiradi. Yig'lig'ili tudi degan gap turdi desak, boshladi degan gap. Yig'lig'ili boshladi. Muhammad o'g'li boshladi, ya'ni o'g'il tudi deganga o'xshash ja'alaninki nimasi bor? Birinchidan shuru' ma'nosi bor. Biz buni o'rgangan. Bugun biz bu ja'alaninki ilgirki darsimizda o'rgangan va o'rganmagan barcha ma'nolarini tushunib chiqamiz. Birinchidan ja'alaninki avjada degan bir ma'nosi bor. Biz buni o'rganmagan. Avjada ya'ni paydo qildi, yaratdi degan ma'nosi bor. Paydo qildi, yaratdi degan ma'nosi. Bu vaqtda bu fe'l tam bo'ladi. Fe'l tam deganimiz o'lchamlik fe'l. Buningga fa'il ketadi. Bu unda maf'ulni ishga mubtada xabarining beshiga kirib, mubtadasini ismisi xabarini zivar deganga o'xshash bo'lmaydi. Bu demak bu odatdagi zahaba, daraba deganga o'xshash tam o'lchamlik fe'l bo'ladi. Bu avjada ma'nosida kelgan vaqtda shunday bo'ladi. Birinchisi avjada. Va yakunu fi'lu tam. Bu vaqtda fe'l tam bo'ladi. Masalan, ja'alallohul ma'a. Allah suvni paydo qildi. Bu yerdagi ja'alani ma'nosini bilgan bo'ladi, paydo qildi. Demak, ja'alaninki butunji ma'nosi avjada, paydo qildi. Ikkinchi ma'nosi shar'a. Biz buni o'rgangan, boshladi. Masalan, ja'alat tiflu yabki. Bala yig'ilg'ili boshladi. Qaranglar, endi bu shar'a shuru' ma'nosida kelgan vaqtda, ya'ni boshlash ma'nosida kelgan vaqtda qonuningki hukmida bo'ladi. Qonunning qarindoshlik qatoridan bo'ladi. Bu vaqtda buningga fe'l naqisa bo'ladi, tam bo'lmay naqisa bo'ladi. Shundaqla ism bo'ladi, ismisi bo'ladi va xabar bo'ladi. Masalan, at-tiflu yabki desak, at-tiflu mubtada, yabki xabar bo'ladi. Ja'alaning kirishi bilan at-tiflu degan mubtada, ja'alaning ismisi bo'lib pesh bo'ldi, yabki bu fe'l degan jumlaga tava. Bu yabkini bo'ldi, xabar bo'ldi. Buningdagi zivarlikning alomati taqdiran deymiz. Demak, at-tiflu ja'alaning ismisi bo'ldi, yabki xabar bo'ldi. Va huwa min akhawati kana. Demak, shar'a ma'nosida kelgan vaqtda kanning qarindoshlarining qatoridan bo'ladi. Diqqat, bu muhim. Uchinchisi zanna ma'nosida keladi. Gumon qildi, o'yladi degan ma'nosida keladi ja'ala. Biz buni o'rganmagan. Bu zanna ma'nosida kelgan vaqtida xuddi zanna ikki maf'ulni zivar qilgandek, ya'ni ikki maf'ul bilan o'zining to'liq ma'nosini ifodalagandek, bu ja'alamu zanna ma'nosida kelgan vaqtda ikki maf'ulni zivar qiladi. Ya'ni ikki maf'ul bilan o'zining ma'nosini ifodalaydi. Masalan, ja'alul malaikatallazina ibadur rahmani inatha. Qildi ular kafirlar malaikalarni, farishtalarni qildi. Qanday farishtalarni ular? Allazina ibadur rahman. Rahman Ta'alaning bandalari bo'lgan farishtalarni inatha, ayol qildi. Ayol deb gumon qildi. Qarama bu yerda ja'alani gumon qildi deymiz. Ayol deb gumon qilishdi. Demak, bu vaqtda ja'alu ikki dona maf'ul o'tdi. Qaysi? Birinchisi al-malaika. Al-malaika. Birinchi maf'ul, ikkinchi maf'ul esa inatha. Demak, ikki maf'ul bilan o'zining ma'nosi to'liq bo'ladi. Bu zanna ma'nosida kelgan vaqtda bir maf'ul bilan o'zining ma'nosi to'liq bo'lmaydi. Masalan, Rahman Ta'alaning bandalari bo'lgan farishtalarni gumon qildi desak, nima deb gumon qildi degan bir kamtuk bo'ladi. Chuqum buning ma'nosini to'liq ifodalash uchun ikkinchi maf'ulni kelishimiz kerak. Inatha.
Demek cealenin 3. ma'nosi zanna, ya'ni gumon qil degan ma'nosida keladi. Gumon qildi degan ma'nosida kelgan vaqtda buningga 2 maf'ul ketadi. Cealenin 4. ma'nosi sayyara. Sayyara. Özgertti degan gap. Qildi, ya'ni o'zgartdi. Masalan, bu vaqtimi bu 2 maf'ul qo'ydi. 2 maf'ul qana qiladi, o'tadi. Masalan, ja'alallohul khamra haraman. Allah haraqni haram qildi. Bu vaqtimi buni bir maf'ul akasak jumla to'liq qolmaydi. Masalan, ja'alallohul khamra desak, Allah haraqni qildi. Qanday qildi? Haram qildi deb degan ikkinchi maf'ulni keltirmasak, bu ja'alaninki to'liq ma'nosi chiqmaydi. Demak, sayyara, ya'ni bo'ldi, qildi degan bu sayyara degan gap sara bo'ldi, sayyara degan gap o'zgartdi, Allah haroqni harom qilib o'zgartdi. Shundaqo. Unda bo'lsa, buningda xamr birinchi maf'ul, haramni ikkinchi maf'ul bo'ldi. Demak, ja'alaning tuandagidek 4 xil ma'nosi va avjada. Bu vaqtda buningga bir maf'ul ketadi. Shar'a ma'nosida kelgan vaqtda bu qonunning qarindoshlaridan bo'lib, buningga mubtada xabarlik jumlaning beshiga kirib, mubtadani o'zining ismisi qiladi, xabarini o'zining xabari qiladi. Zanna ma'nosida kelgan vaqtida asli mubtada xabar bo'lgan jumlaning beshiga kirib, mubtada va xabarini o'zining maf'uli qiladi. Ikkilisini 2 maf'ul qiladi. Sayyara ma'nosida kelgan vaqtida asli mubtada xabarlik jumlaning beshiga kirib, mubtadani birinchi maf'ul, xabarini ikkinchi maf'ul qiladi. Masalan, al-khamru haramun. Haraq haram. Bu vaqtda al-khamru mubtada, haramun xabar oldu. Bu ja'alaning sayyara ma'nosida kirishi bilan birga khamra degan bu mubtada birinchi maf'ul, haraman degan xabar ikkinchi maf'ul aylandi deymiz. Bu bak muhim. Bugungi darsimizdagi asosli grammatikalar shu. Qolgani biz mashqlarni ishlash jarayonida o'z navbatida tushuntirib maqamiz. Unda bo'lsa biz darsimizga kelaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Ad-darsul khamis wal 20. 25. dars. Al-mudarrisu. Udkhul ya Zakariya. Zakariya, kiring. Ta'akhkharta kathira. Ko'p kechikdingiz. Mallazi akharak? Sizni kechiktirgan nima? Akhara kechiktirdi. Kap sizni kechiktirgan nima? Kuntu mut'aban. Charchagan edim. Yani mut'abanning ma'nosi charchash va biaram degan ma'no. Biaram edim desak bo'ladi. Biaram edim. Fastalqaytu ala qafaya ba'da as-salat likay astariha qalilan. Fastalqaytu degan gap yotdim, yelinchi yotdim degan gap. Bunun keyindan qufaya keldi. Ala g'aqa gaka ustiga. Qafa degan gap dumcha degan gap, dumcha. Yotdim dumchamga degan gap, keynimga yotdim namozdan keyin likay astariha, aram elish uchun azroq. Namozdan keyin azroq aram elish uchun keynimga yotdim. Yani o'ndusqa yotdim. Fag'alabanin nawm. G'alaba qildi menga uyqu. Va mastayqaztu illa sa'at at-tasi'a. Uyg'onmadim, faqat soat 9 uyg'ondilar. Illa beshidan keyin ilgari kelgan jumlani keyindan kelgan jumlani yo'qqa chiqaradi. Ya'ni uyg'onmadim, lekin soat 9 da degan gap, soat 9 da uyg'ondim. Fatawaddatu, taharat oldim. Va tawajjahtu bi sur'atin ila huna. Va yuzlandim bu yerga bi sur'at, tezlikda. Lastahmamtu va la aftartu. Munchug'imni tushmadim, nashtimi qilmadim. Aftara nashti qildi degan gap. Alam yuqiduka zumlauka? Savoqdoshlaringiz sizni uyg'otib qo'ymadimi? Ayqaza uyg'otdi. Yuqizu uyg'otdi. Savoqdoshlaringiz sizni uyg'otmadimi? Inna zumlai allazina yaskununa ma'i zahabu kulluhum ila al-matar li istiqbali ra'isihim. Men bilan billa turadigan savoqdoshlarim zahabu katta ularning hammasi, kulluhum ularning hammasi ayrımga reisini kutib olish uchun, istiqbol kutib olish uchun. La ba's, hech qisi yo'q. Iqra al-hadisa ya Marwan. Marwan hadisni o'qing.
عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى عن الله تبارك وتعالى أنه قال أبي ذر رضي الله عنه دن وبيغمبر صلى الله عليه وسلم دن فيما روى عن الله تبارك وتعالى رسول الله تبارك وتعالى دن رواية قلغان حديثة أنه قال دد الله تعالى يا عبادي بندلرم إني حرمت الظلم على نفسي من özemge zulümni haram kıldım. Ve cealtuhu beynekum muharrama ve kıldım onu sizlarning o'ttiringlardan uchun haram kıldım. Fala tazalamu. Fa sebebni ma'nosida keladi. Shuning uchun la tazalamu. Zulm qilishmanglar. Bu yerdagi ja'ala qaysi xil ma'nosida? Ja'alaning biz darsdan ilgari 4 xil ma'nosini so'zladik. Shuning uchun qaysi tushudi? Buni diqqat qiling. Ya ibadi bandalarim kullukum dallun sizlarning hammanglar ozg'un illa man hadaytu faqat man hidayat qilganimlar buningdan mustasno illardan keyin so'z istisno qila olamiz sizlarning hammanglar ozg'un illa man hadaytuhu faqat man unga hidayat qilgan kishilar buningdan mustasno fastahduni mendan hidayat talab qilinglar ya'ni istifala babida talab qilish ma'nosida keladigan-ku fastahduni mendan hidayat talab qilinglar fe'l amri shakli ahdikum sizlarga hidayat qilaman ya ibadi bandalarim kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu bandalarim sizlarning hammanglar och illa man at'amtuhu faqat men tamoq bergan kishilar bundan mustasno fastat'imuni ut'imkum istat'ama degan tamoq talab qilgan gap mendan tamoq so'ranglar tamoq talab qilinglar at'im ut'imkum sizlarga tamoq beraman ya ibadi kullukum arin illa man kasawtuhu bandalarim sizlarning hammanglar yalang'och illa man kasawtuhu faqat men uningga kiydirgan kishilar kasawtu kiydirdim kasawtuhu faqat men uningga kiydirgan kishilar fastaksuni mendan kiyim talab qilinglar aksukum sizlarga kiyim beraman ya ibadi bandalarim innakum tuxti'una bil-leyli ven-nahar sizlar kecha va kunduz xatolisizlar va ana aghfiru lakumuz-zunuba jami'a men sizlarga gunohning hammasini kechiraman fastaghfiruni mendan kechirim talab qilinglar aghfiru lakum sizlarni kechiraman yadkhulu Abdul Malik kiradi al-an ta'ti وقد انتهى الدرس أو كاد حاضر keldiniz وقد انتهى الدرس أو كاد يعني تأتي حاضر كلواتسيز وقد انتهى الدرس أو كاد dedi. Bu yerdeki wo halatning wo'si. Ders tugidi yoki kada degan gap oz qoldi, tas qoldi degan gap. Ders tugidi yoki oz qolgan holatda hozir kelyapsiz deymiz. Zahabtu ila mustawsaf al-jami'a Universitet ambulatoriyasiga bordim. Fahawwalani at-tabibu ila al-mustashfa al-am. Yo'tkab qo'ydi meni doktor, ya'ni boshlab qo'ydi degan gap, yo'tkab qo'ydi meni doktor, cho'ng doktorxonaga. Mustashfa al-am degan cho'ng doktorxonaga. Havola qilib qo'ydi. Meni yo'tkab qo'ydi ayaga biring deb. Meni boshlab qo'ydi degan ma'nosi keldi. Havola qildi meni doktor cho'ng doktorxonaga. La ba'sa alayk tahurun inshaalloh. Endi bu la ba'sa alayk tahurun inshaalloh. Mush yakagachilik kasal ko'yga kirgan vaqtimizda deydigan duo. Bu Rasululloh kasal ko'yga kirgan vaqtda mushu duoni o'qiydi. Bu bir duo. Buning tarjimasi la ba's. Hech qis yo'q. Ya'ni Alloh taolo sizga shifolik beruvchi hech qis yo'q. Tahurun degan gap poklig'uchi degan gap. Ya'ni bu kasal sizni qanaqa qiluvchi, gunohingizdan poklig'uchi inshaalloh degan gap. Bu bir butun yakagachilik bir jumla duo. Asta'zantal mudir mudirdan ruxsat so'radingizmi? Na'am, ista'zantuhu qabla az-zihab fa'adhina li. Shundaq berishdan ilgari uningdan ruxsat so'radim, fa'adhina li. Menga ruxsat qildi. Yarinnul jarasu fayakhruju al-mudarrisu wa yatba'uhu hamidun va yusirru ilayhi hadithan. Qo'ng'iroq chalindi. An o'qituvchi chiqadi va agishidi o'qituvchiga hamid. Agishidi uningga hamid va yusirru ilayhi hadisan. Va
Maxfiy gap qiladi uning. Maxfiy va yusir maxfiy qiladi uningga bir so'zni. Hadis degan nima? So'z. Asarra kasa asarra kelib keyin ila xuddi ilayhi deb tushundaqo. Asarra degan fe'ldan keyin ila degan bu harfni kasa maxfiy qildi degan bo'ladi. Asarradan keyin ila kelmasa bu xo'sh qildi, mamnun qildi degan bo'ladi. Ha, ikkisini farq etib olsanglar bo'ladi. Ya fadilatash sheyx, fazlalik sheyx, uridu an atahaddatha ilayka fi mawdu'in. Fazlalik sheyx, sizga bir mavtimida gap qilishni xohlayman. Walakinnani astahi, lekin men xijil bo'lyapman. Qul wa la tastahi, da xijil bo'lma. Ahtaju ila mablag'in min al-mal. Puldan mablag'ga ehtiyojli bo'lib qoldim. Istaqradtu min zumalali. Mening savoqdoshlarimdan qarz so'dim, qarz talab qildim. Istaqrada degan gap qarz talab qildi, qarz so'di. Falam yuqriduni, ulama qarz bermadi. Fahal yumkinuni an aqtarida mink, sizdan qarz elishim mumkin bo'lamdi? Qarzga munosabatlik 3 dona fe'l chiqdi. Birisi istaqrada, yastaqridu. Bu qarz so'rdi degan gap. Yana birisi yuqriduni dedi. Buningki fe'l mozisi aqrada yuqridu. Aqrada yuqridu. Bu qarz berdi degan gap. Lam yuqridu olsa qarz bermedi degan bo'ladi. Üçüncüsü iqtarada yaqtaridu. Yani aqtaridu. Yumkinun an aqtarida dedi shundaqo. Bu iqtarada yaqtaridu. Yani yaqtaridu fe'l mudari'dan chiqqan mutakallim shakli. Bu iqtarada yaqtaridu bo'lsa qarz elish degan bo'ladi. Demak, istaqroda qarz so'rash, iqtarada qarz elish, aqrada qarz berish. Buni farq etib olma. Naam inshaalloh. Shundaq Alloh xolisa. Jazakallohu xayra. Alloh sizni yaxshilik bilan mukofotlasin. Saatika ba'da salatil asr inshaalloh. Alloh xolisa asr namozdan keyin sizga kelaman. İzen antaziraka. Undaqda sizni saqlayman. Anta al'an fi beytikal jadid. Siz hazır yangi uyingizda. Alaysa kadalik? Shundaq emasmi? Bala, yaqay. Asa an takuna mustarihan fi. Balki uningda rahatlanib qolgansiz, rahatlangan holatda bo'lgansiz degan gap, rahatlanib qolgansiz. Umidki bo'lishingiz uningda rahatlangan holatda degan gap, uningda rahatlanib qolgansiz. Naam, alhamdulillah. Shundaq Allohga shukr. Bugungi darsimizning teksti mushayda oxirlashdi. Endi biz ko'nikmalarini ishlaymiz. Birinchisi ajib anil as'ilatil atiya. Tuvandagi savollarga javob bering. Birinchisi mata istayqaza Zakariya minan nawm. Zakariya uyqudan qachon uyg'ondi? Lima ta'akhkhara Abdul Malik. Abdul Malik nimishqa kechikdi? Mada talaba Hamidun min al-mudarris. Hamid o'qituvchidan nimani talab qildi? Bu savollarning javobi tekstda bor. Sizlar tekstni pishiq o'qib bo'lgandan keyin buningga javob bersizlar. Ikkinchisi biz bugun o'rgangan thulathi mazidninki yangi bobi. Thulathi mazid fe'l boblaridan istafala bobi. Ortiq qilindi uning 5ida hamza va sin va ta. Istafdagi alif, sin, ta ortiq qilingan. 3 harf ortiq qilingan. Istaqbala, istagfara, istamarra deganga o'xshash. Bu fe'llar ana istafala o'lchimida. Istaqbala kutib oldi, istagfara kechirim talab qildi, istamarra davomlashdi. Endi sizlar darsdan mush istafala babida kelgan fe'llarni chiqarsizlar. Istakhrij min ad-dars al-af'al al-waridata fihi min hadha al-bab deydi. Darsdan mushu babdan u darsda kelgan fe'llarni chiqaring. Ya'ni istafala babida kelgan fe'llarni tekstdan chiqaring. Bu sizlarga topshiriq. Uchinchisi تأمل المثال. مثالنا ملاحظة قلنا ثم هات المضارع والأمر والمصدر من الأفعال الآتية. مثالنا ملاحظة قلنا عندك مضارعنا أمرنا مصدرنا تندك بيلادن كالترون. مثلا مثالنا بعد ماضيسي استقبل، مضارعسي يستقبل، أمرسي استقبل، مصدر استقبال. Qarşaldı, qarşalıdı, qarşal, qarşeliş. Yani kütüveliş. İkincisi istagfara, yestagfiru, istagfir, istighfar. İstighfar degan gap, istighfar etish, kechirim talab qilish degan gap. Ista'adda, tayyorlik ko'rdi, yasta'iddu, tayyorlik ko'rdi, ista'id, tayyorlik ko'r, tayyorlan.
isti'dod tayyorlik qilish. Qolgan fe'llarni o'zinglar chiqarib boqinglar, men buning tarjimasini deb beraman. Istalqa yelinchyatdi va o'ngdisqiyatdi degan bo'ladi. Yelinchyatdi degan ma'nosi bor. Istiroha rohatlandi, orom oldi degan gap. Istaqala istifa so'radi degan gap. Xizmatdan istifa so'radi. Istifada foydalandi. To'rtinchisi istafala babining tuvandagi misollarini muayyanlash, uning mushtaqlari bilan muayyanlashtiring deydi. Ya'ni istafala babida kelgan fe'llarni topsizlar. Astahimmu kulla sabah deydi. Har kuni atdigan munchiga tushiman. Bu istafala babida kelgan fe'l qaysi? Albatta astahimmu. Endi mushtaq bilan bayon qiling, muayyanlashtiring deydi. Mushtaq bilan deganligi qaysi xil mushtaqdan, ya'ni modiymi, mudorimi, amrmi deganda bu mudori mutakallim birlik shakli. Astahimmu. Qanday qilaman? Munchiga tushiman. Istajartu hadhihi shaqqa bi 15,000 riyal. Bu shaqqini, ya'ni bu bina uyni 15,000 riyalga ijara aldım. Shaqqa degan bina uy. Yastamirru al-imtihan yawmayn. İmtihan 2 kun davomlashadi. Buningda kim o? İstifala babidan kelgan fe'llarni topsizlar va mushtaqini bayon qilsizlar. Modiymi, mudorimi, amrimi, masdarmi. Ista'iddu lil-imtihan fa innahu qaribun jiddan. İmtihanga tayyorlik qilinglar fa innahu qaribun jiddan. Chunki u bak yaqin. Qani o'zing tarjima qilinglar. Mujrim degan jinoyatchi degan gap, shuruta saqchi degan gap. La yajuzul isti'anatu bi g'ayrillah deydi. Allohningki boshqasi bilan yordam talab qilish to'g'ri emas. Isti'ana degan gap yordam talab qildi. Arjuka mustaqbalan zahiran. Bu yangi so'z ekan bu yerda. Umid qilaman sen uchun zohiran degan gap parlaq kelgusini umid qilaman degan gap. Qur'on Karimda va iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara va kana minal kafirin. Biz dedik farishtalarga Adamga sajda qilinglar deb dedik. Fasajadu sajda qildi farishtalar. İlla iblis. İblisdan boshqasi. Ya'ni faqat iblis qana qilmadi, sajda qilmadi. Aba unumadi, wastakbara cho'ngchilik qildi va kana minal kafirin. Kafirlardan bo'lib ketdi dedi. Ya'ni Allohning buyrug'iga cho'ngchilik qilishmi odamni musulmonlikdan butunlay chiqarib o'tadi. Wastakbara. Bu yerdagi istafalama babidan kelgan. 5-incisi istalqaytu ala qafaya likay astariha. Bu yerda keyni tushuntirmoqchimdi bizga. Orom elish uchun dumchamga yotdim. Ya'ni o'ngdisqa yotdim degan gap. Key mudori'ni zarf qiluvchilardan ataladi, harfi masdariya va nasb va istiqbol deb ataladi. Ya'ni masdarga o'zgartirdi, shundaqla fe'l mudori'ni zarf qilish bilan birga fe'l mudori'ni masdariga o'zgartirdi. Va nasb va zarf qiladi va istiqbol. Bu kelgusi zaman ma'nosini beradi. Li'annaha taj'alu ma ba'daha fi ta'wil masdar deydi. Chunki u qiladi ma ba'daha keyindikini, ya'ni fe'l mudori'ni fi ta'wil masdar. Masdarninki ma'nosini qiladi. Ta'wil degan gap ma'nosini qiladi. Fa ta'wilul misal as-sabiq ilgirki misolninki ma'nosi istalqaytu ala qafaya lil istiraha degan gap. Orom elish uchun o'ngdisiga yotdim. Ya'ni likay astarihaning ma'nosi lil istiraha. Masalan, masdarni aynan akilib lil istiraha desakmi orom elish uchun degan bo'ladi. Likay astariha deb kayulan fe'l mudorni akasakmi orom elish uchun degan bo'ladi. Demak, bu yerda ma'ni jihatda masdarning hech qanday farqi yo'q. Shuning biz buni kayni masdarga o'zgartiradigan harf deymiz. Harf masdariya deb ataymiz. Wal g'alib degan gap ko'pincha holda an tasbiqaha lamul jar allati tufidu at-ta'lil deydi. Ko'pincha holda ilgari bo'ladi u kayga hada qismini kay qaytadi va ko'pincha holda ilgari bo'ladi uningga lamul jar, ya'ni zirqlig'uchi lam ilgari bo'ladi ta'lilni ifodalaydigan, illat, sababni ifodalaydigan, qilish uchun deb sababni ifodalaydigan lamul jar ko'pincha holda uningga ilgari bo'ladi. Ammo ilgari bo'lmay kelgan ahvollar bor. Fa illam tasbiqha dedi.
Eğer ilgili olmasa o keyge lam ilgili olmasa fehiye mukaddara. Onu takdir kılmaz. Çoğun badab qaraymiz. İza dakhalat lan nafiye alel fi'li endi fiilge la'nın nafiyesi kirse yani key kirip ondan keyin la nafiye kirse kutibet muttasilatun bi key dedi. Key bilen tutaştırılıp yazıldı. Muttasile key bilen ulunub yazıldı. Likeyla degan o'xshash. Masalan, asri' likeyla tata'akhkhara anid dars. Asri' tez bol darsdan kechikib qolmasliging uchun. Demak, bu yerdagi la nafiya key bilan ulishib yoziladi. Endi keyninki tuvandagi misollarni mulohaza qiling. İltihaqtu bil jami'atil islamiyya likay ata'allama al-lughata al-arabiyyata ve ulumad-din. İslam universitetiga Arab dilini öğreniş üçün ve din ilimlerini öğreniş üçün qoşuldum. Üçün degan gap likay. İkincisi ijtihid kay tanjaha. İmtihandan ötüşün üçün tirish. Qala Ahmed li ukhtihi. Dedi Ahmed özününki kız qarindishiga ibhathi an hadha kitab fi maktabati kulliyatik. Bu kitapni izdan sizning fakultetingizning kitobxonasida. Uktubi ismahu likayla aktubi. Ya uktubi ismahu likayla tansa. Uktubi ismahu yezib olan uning ismini likayla tansa unutib qolmasligingiz uchun deydi. Uktubi yazang uning ismini unutib qolmasligingiz uchun yezib olan deydi. Qolganini o'zi angla tarjima qilib qo'ygan bu ikkisi qolib qoldi. Havoij degan gap narsa keraklar degan gap, narsa kerak, lozimatliklar degan gap, lozimatliklar. ضع في الفراغ فيما يأتي لكي أم لكي لا ثم عدل الفعل الذي يليها deydi. Tuvandagi bosh o'ringa likayni yoki likaylani qo'ying. Ondan keyin o'zgartirib uningga yondashgan fe'lni. Qanday o'zgartiramiz? Albatta fe'l mudori'ni zavar qilamiz. Ittasala kathirun min ash-shabab bil-jami'a. Telefon qildi nurg'un yoshlardan nurg'uni universitetga yastafsiruna an shurutul qubul. Qubul qilish shartlarini so'rab. Yastafsiru degan gap maslahat so'rab degan gap. Maslahat so'rab qubul qilish shartlaridan maslahat so'rab universitet qanday qildi? Qubul qildi. Endi maslahat so'rash uchun deyish uchun qaysini kelamiz? Albatta bo'lishliq shaklda kelamiz. Likay yastafsiruna. Maslahat so'rash uchun universitetga telefon qildi. Kana maw'idul rihla الساعة الثالثة صباحا فجلسنا نتحدث. Seferinin vakti ettiğin saat 3'te idi. Mev'id vakti. Seferinin vakti ettiğin saat 3'te idi. Fecelesne fe şunun için ne yapar? Celesne oltuduk netahaddes. Paranlaşıp nanam deydi. Nanam. Qanday qilib uxlab qolmasligimiz uchun desak bo'ladi. Qanday qilamiz? Likayla nanama. Likayla uxlab qolmasligimiz uchun. Ma'no bir o'zgartirgan yerini masalan o'zgartirib qo'yaptim. Likayna kirgandan keyin yastafsiruna bu qanday holat keladi? Likay yastafsiru deb nun tushib ketgan holatda keladi. Chunki bu fe'l mudori'ni zavar qilg'achqa bu fe'l mudori'ning erli ko'pligida af'alul khamsida zavarlikning alomati nunning tushib ketishi. Shunga likay yastafsiru deymiz. Buna likay la nanama deymiz. Buni tushungan bo'lsangiz qolgan 3 mashqni o'zingizlar ishlab boqinglar. Oltinchisi idan antaziraka. Idan mudori'ni zavar qiluvchidan atiladi harfi javob va jazo va nasb va istiqbal deb atiladi. Biz buni tushuntirgan ha. Tuvandagi misollarni mulohaza qiling, tafham ma'naha. Uning ma'nosini tushunasiz deydi. Qaraydigan bo'lsak, Hamid Sa'azuruka al-yawma ba'da salatil maghrib inshaalloh. Alloh xolisa namazdan keyin bugun sizni yo'qlayman. Xolid
İzen antaziraka. Undaqda sizni saqlayman. Demak, undaqda antaziraka qana qildi? Zivar qildi. Hada ahsanu mu'jamin madrasiyyin. Bu eng yaxshi maktab lug'ati. İzen nashtariyahu. Undaqda uni sotib olamiz. Yasilu ustaduna gadan ila al-Madinati al-Munawwarati inshaalloh. Alloh xolisa ustozimiz ati Madina Munawwaraga yetib keladi. İzen nastaqbilahu fil matar. Undaqda uni ayrımda kutib olamiz. Qolgan 4-chisini o'zing ishlab boqinglar. Ayutwa qayduka degan gap sizningki yo'qlamang qatlanib ketishi degan gap. Ya'ni maktabdan haydilib ketishingdan qo'rqaman deydi. Zivar qiladi izen fi'l mudari'ni tuvandagi shartlar bilan. Darsni boshida tushuntirgan vaqtda izen shart bilan zivar qiladi degan. Mutlaq zivar qilmaydi. Cho'qim tuvan bir qancha shart bor. Shu shart kuchsiz zivar qiladi, bo'lmasa zivar qilmaydi. O shartda tuvandagi shart. Birinchisi an takuna mutasaddara. Jumlaningki 5da kelish kerak. Izen antaziraka deganga o'xshash. Jumla asli 5da. Ikkinchisi an takuna ghayra mafsulatin anil fi'l bi ghayri al-qasam. O fiil bilan izen antaziraka degan fiil mudari keldi-ku keyindin. Shu fiil bilan izenning o'ttirisiga bir fasil qolmaslik kerak. Ya'ni ikkisi ayrılib ketmaslik kerak. Lekin bu fasil qasam bilan kelib qolsa bo'laveradi. Deydi, an takuna ghayra mafsula anil fi'l. Fiildan ayrılib ketmagan bo'lish kerak. G'ayri mafsul, mafsuldan kelib ayrılib ketdi. G'ayri mafsul, ayrılmagan bo'lish kerak bi g'ayril qasam. Qasamning boshqasida. Qasam bilan ayrılib ketsa bo'ladi, ammo qasamdan boshqa narsa bilan ayrılib ketmagan bo'lish kerak. Walan nafiya va nafining lasini ayrılib ketsa bo'ladi. Üçüncü şartı ayyakuna zamanul fi'l mustaqbilan. Fi'lning ma'nosi kelgusi zamonda bo'lishi kerak. Buni tushungan bo'lsanglar, izanga 3 misol keltirsizlar. Yaqulu talibun shay'an. O'quvchi bir narsani deydi va yaruddu alayhi zamiluhu musta'milan izan. Javob qaytaradi uning saboqdoshi izanni ishlatgan holda. Buni o'zaro qilib baxsanglar bo'ladi. Yettincisi la istahmamtu va la aftartu. La istahmamtu va la aftartu. Munchug'imni tushmadim va nashtalikni qilmadim. Aftara yuftiru degan nashtalik qildi va Ramazonda iftor qildi deganni bildiradi. Endi bu yerdagi maqsad agar mazi la bilan nafi qilinsa, bulusiz qilinsa, vajaba takraruha deydi. Uni takror keltirish vojib. Ya'ni biz bir dona fe'l mudori'ni akeldik nafi qilib. Uningdan keyin yana bir fe'l modini akeldik nafi qilib. Uningdan keyin yana bir fe'l modini nafi qilmoqchi bo'lsak, chuqum uniga yana ayrim lamdan birini akelamiz deydi. Lastahmamtu va la aftartu deganga o'xshash. Qur'on karimda fala saddaqa va la salla deganga o'xshash. Bunu tushungan bo'lsanglar, in fil fi'layni fi kulli jumlatin mimma ya'ti billah. La bilan tuvandagi hamma jumladagi ikki fe'lni nafi qiling, bulusiz qiling deydi. Qara'tu ad-darsa va katabtuhu deydi. Endi bu bulishliq. Darsni o'qidim va uni yozdim. Endi bu ikki fe'lni biz qanaqa qilmoqchi? Bulusiz qilmoqchi. Bu mazi fe'lni biz bulusiz qilmoqchi bo'lsak, ikkilisiga ayrim lamni kelamiz. Masalan, la qara'tu ad-darsa va la katabtuhu. Darsni o'qimadim, uni yozmadim. Ra'aytuhu va kallamtuhu. Uni ko'rdim, unga gap qildim. Endi uni ko'rmadim, unga gap qildim demoqchi bo'lsak, ma ra'aytuhu va la ra'aytuhu va la kallamtuhu deb ikkisiga ayrim akalamiz. Ikkisini o'z anglashib boqing. Al-an ta'ti va qad intaha ad-dars deydi. Bu yerda voni qanday bo'ladigan holatning. Iza dakhalat wawul hal ala jumlatin fi'liyya. Agar kirsa vowul hal, halni bildiradigan vo fi'li jumlaga, ya'ni fi'ldan boshlangan jumlaga kirsa, fi'ldan boshlangan jumlaga kirib, u fi'ldan boshlangan jumlaningki fi'lisi madi bo'lsa, musbat bo'lsa, bo'lishliq bo'lsa, dakhalat ma'ha qad. Uni bilan qad birga kiradi deydi. Masalan, intaha bu fi'li madi shundaqo. Demak, bu yerda vo fi'li madi, ya'ni jumla fi'liyaning beshiga keldi. Intaha bilan boshlandi shundaqo. Shundaqla bu jumla fi'liya intaha degan fi'li madi bilan boshlandi. Shundaqla bo'lishliq. Jumla fi'liyaning beshiga kelib, fi'li madi bo'lsa, bo'lishliq bo'lsa, vo qad bilan birga keladi deydi.
Misalni mulohaza qiling, ondan keyin kamyon to'liqlang. To'g'ri, misalni o'qsak da ham tushunamiz. Masalan, dakhaltul masjida wal imamu yusallim. Masjidga imom salom berayotgan holatda. Bu yerda bu holatning vosi. Bu vo fe'lning beshiga keldimi yoki ismningmi? Ismning. Demak bu jumlatul ismiyaning beshiga keldi. Bu vaqtda qad kelmaydi. Dakhaltul masjida wa qad sallama al imamu. Masjidga imom salom berib bo'lgan holatda kirdim. Salom berib bo'lgan holatda kirdim. Endi bu yerdagi vo holatning vosi ismning beshiga kiribdimi, fe'lningmi? Sallama salom berdi. Fe'lning beshiga. Demak bu jumla fe'liyaning beshiga kiribdi. Bu jumla fe'liyaninki fe'l mazi mikan, mudari mikan? Mazi ekan. Bo'lishliq mikan, bo'lishsiz mikan? Bo'lishliq ekan. Demak, vol hal jumla fe'liyaning beshiga kirib, uning fe'li mazi bo'lsa, bo'lishliq bo'lsa, qat bilan birga kiradi. Shunga vaqad sallamal imom deb qat bilan birga kelgan. Jumla fe'liya uning fe'li mazi musbat deydi, bo'lishliq. Endi tuandagi misollarni o'qisangiz, taxmin tushunasizlar. Dakhaltul masjida wal imamu yukabbir. Masjidga imom takbir o'qiyotgan holatda kirdim. Bu yerda vovul hal holatning vosi ismning beshiga kelibdimi, fe'llik jumla beshig'imi? Ismlik, ya'ni al-imom degan ism bilan boshlangan jumla oldiga kelibdi. Bu vaqtda qad kelmaydi. Dakhalnal masjida wal muazzin yuqim. Masjidga imom takbir tushirayotgan holatda kirdik. Bu yerdagi vomi muazzin degan ismning beshiga keldi. Bu yerga qad kelmaydi. Wasalnal madinatul munawwarata wash-shamsu taghrub. Madina munawwaraga kun petayotgan holatda keldik. Bu yerda mu wash-shamsu deb kun degan bu ismning beshiga keldi, ya'ni ismlik jumlaning beshiga keldi. Bu yerga qad kelmaydi. Hammasida jumla ismiya ekan, qolgan o'zing tarjima qilib boqing. Qana vovul hal jumla ismiya qo'shiladi. Demak, bevosita jumla ismiya qo'shiladi. Vovul hal jumla fe'liyaga uning fe'li madi musbat bo'lsa, vovul hal qatga qo'shilib, uningdan keyin jumla fe'liya qo'shiladi deydi. 9-si vaja'altuhu baynakum muharrama. Men o zulmni sizlarning o'ttiringlarda harom qildim deydi. Biz ja'alaninki 4 xil ma'nosini o'rgandik. Endi bu yerda ja'alaning qaysi xil ma'nosi bor? Bu yerda min af'al at-tahwil ma'nosi bor. Ya'ni sayyara ma'nosi bor. Sayyara. Va hiya bi ma'na sayyara. Sayyara ma'nosi bor. Tansibu maf'ulayn. Ikki maf'ulni zabar qiladi. Asluhuma mubtada va xabar. Asli mubtada xabar olgan. Ya'ni bu yerda ja'ala qildim sayyara ma'nosida. Aslisi mesela el-xamru haramun desek haraq haram. El-xamru mubtada haramun xabar oldu. Ja'alallahu al-xamru haraman. Bu yerda ja'ala sayyara ma'nosi keldi. Allah degan lafzul jalali fa'il oldu. El-xamra birinci maf'ul, haramun ikinci maf'ul. Asli el-xamra mubtada haramun xabar edi. Demak, mubtada xabarini maf'ul qiladi o'ziga. Qur'on Karimda bunun misalları ko'p. Alam taraw kayfa xalaqallohu sab'a samawatin tibaqa. Qaramamsizlar, Alloh taolo 7 qat osmonni qandoq yaratdi? Va ja'alal qamara fihinna nura va ja'alash-shamsa siraja. Endi bu yerdagi ja'al nima ma'nosida bunga diqqat qiling. Qildi Alloh taolo oyni va osmonlarda nur qildi. Kunni siroj, chiroq qildi. Vallahu ja'ala lakumul arda bisata. Allah zimini sizlarga bisat qildi. Walau sha'a robbuka laja'alan nasa ummatan wahida. Agar Alloh Robbing xalaqan bo'lsa, kishilarni bir ummat qilardi. Demak, bu yerda hammasi qancha maf'ul ketdi? 2 maf'ul. Ja'ala al-qamara oyni qildi, nima qildi? Nur qildi. Oyni nur qildi. Demak, ja'ala qancha maf'ul ketdi? 2 maf'ul ketdi. Ja'alash-shamsa siraja kunni chiroq qildi. Demak, birinchi maf'ul shamsa, sirajan ikkinchi maf'ul. Al-arda bisata deganga o'xshash. Buningda al-arda birinchi maf'ul, bisata ikkinchi maf'ul. La ja'alan nas ummatan wahida dema, an-nasa birinchi maf'ul, ummatan wahida ikkinchi maf'ul. Endi va ta'ti va keladi ja'ala dhanna ma'nosida keladi. Bu vaqtda af'alur rujhan qataradan bo'ladi. Masalan, va ja'alul malaikata allazina hum ibadur rahmani inatha. Gumon qildi ular, zanna ma'nosida. Gumon qildi ular Rahman Taolaning bandalari bo'lgan farishtalarni inas, ayol deb gumon qildi. Ja'ala bihadayn al-ma'nayayn min akhawati zanna dedi. Zanna mushu ikki ma'no bilan zannaning qarindoshlarining qatoridan. Qaysi ikki ma'no bilan? Sayyara va zanna ma'nosi bilan bu zannaning qarindoshlarining qatoridan.
Zannaning qarindoshlarının qatoridan degan gap bu ikki maf'ul ketadi. Ikki maf'uldan o'zining ma'nosini ifodalaydi degan gap. Ve tekunu aydan min af'ali şuru'. Şuru' fiillerden mu hem buludu. Ve ta'malu hine idin amel kana. Amel qılıdı şu vaqtda kanının amelini qılıdı. Yani mubtada xabarlik cümlenin başına kirib, mubtadani o'zining ismisi qilib pesh qiladi, xabarini o'zininki xabar qilib zibar qiladi. Masalan, ja'ala Hamidun yadribuni. Hamid meni o'g'li tudi, o'g'li turdi, o'g'li boshladi. Ya da Hamid ja'alaning ismisi yadribuni degan bu jumla ja'alaning xabari bo'ladi. Wa qad marrat bika fi darsin sabiq. Bu ilgirki darsda bizga o'tib bo'lgan. Va keladi avjada, paydo qildi degan ma'nosida keladi. Bu vaqtda fi'lu tam fiil bo'ladi va tansibu maf'ulan wahida. Bir maf'ulni zar qiladi. Kama fi qawlihi ta'ala. Alloh taolaning so'zidagi alhamdulillahillazi xalaqas samawati val arda va ja'ala az-zulumati wan nur. Osmon va zaminni yaratgan Allohga hamdlar bo'lsin. Va ja'ala az-zulumati wan nur. Qorong'ulikni va nurni qildi deydi. Nurni paydo qildi. Qaranglar, bu yerda qancha maf'ul ketdi? Bu yerda bir maf'uldan ko'paylansaqmi bo'ladi. Qorong'ulikni qildi desakmi, to'liq ma'nosi. Chunki bu yerda paydo qildi degan ma'noda. Avjada qorong'ulikni va nurni paydo qildi. Endi muayyanlashtiring ja'alaning ma'nosini tuvandagi jumlalardan. Endi biz ja'alaning ma'nosini so'zlab tushundirdik darsning boshida. Shu 4 ma'noning ichidan ja'alaninki tuvandagi jumlada qaysi xil ma'nosi bor, shuni tepib chiqasizlar. Birinchisi ja'alal mudarrisu yashrahu dars. O'qituvchi darsni tushuntirgili boshladi. Qaysi ma'nosi bor? Shar'a. Va ja'alnakum shu'uban va qabaila. Sizlarni xalq va qabila qildik. Qaysi xil ma'nosi bor? Sayyara ma'nosi bor. Ja'alallohu al-hawa'a wal ma'. Allah havani ve suni paydo qildi. Belki havo dedi bir maf'ul ketdi buningga. To'rtinchisi qal mudarrisu talib o'quvchiga dedi aj'altani mudira, sen meni mudir qildingmi? Buni o'zingizga deb baqinglar. Belki ja'alaning qanday ma'nosi bor? Agar ikki dona maf'ul ketgan bo'lsa, bu cho'qim sayyara yoki zanna ma'nosida qilgan. Meni mudir deb qildingmi deydi. Bu degani kimdi? O'qituvchi. Unda o'zining ma'nosida ekan, bu sizlar qolib qoldi. 10-si qafaya. Endi bu mutakallim yosi zir o'qiladi. Kitobi, qalami deganga o'xshash. Ammo oxirisida alif yoki sukunliq yo bo'lgan ismlar qo'shilgan vaqtida zivar holatda qo'shiladi. Masalan, dunyo desak, oxirida alif bor. Mening dunyorim deb mutakallimning zir o'qilgan yosini qo'shmoqchi bo'lsak, dunyoya. Oxirida sukunliq yo bo'lgan ismni qo'shmoqchi bo'lsak, masalan, yadayya, yadaya, yadani ikki qo'l shunday-ku. Endi buni mutakallim yas azab vaqtida nun tushib ketadi, yadaya. Shuni aytmoqchi. Mutakallimning yosi zibar o'qiladi ma'a ismin akhiruhu alifun aw ya'un sakinatan deydi. Oxirida alif yoki sakin o'qilgan ya, sakin o'qilgan alif yoki sakin o'qilgan ya ba ism bilan mutakallimning yosi zibar qilinadi. Qafa dumcha degan gap. Oxirida sukun o'qilgan alif ba. Unda bo'lsa qafaya zibar o'qiladi. Asa asaya, fata fataya, dunya dunyoya, yadaya ghasaltu yadayya. Bu zibarlik holati. 11-si ig'zoki ko'nikma. Yas'alu kullu talib zamilahu. Har bir o'quvchi saboqdoshidan so'raydi, mata istayqazda, qachon uyg'onding? Va man ayqazaka, seni kim uyg'otdi? O'zaro so'rashib javob mashq qilsanglar bo'ladi. 12-si tuandagi fe'llarning mudorisini keltiring. G'alaba, g'alaba qildi, habata, tushdi, ustidan pastga tushdi. Kasa, keydi, aftara, nashti qildi, asarra, asarra yolg'iz kelsa xushal qildi, mamnun qildi degan bo'ladi. Asarra ila qo'shilib kelsa maxfiy qildi degan bo'ladi. Aqrada qarz badi, iqtarada qarz sodi. Hamma fe'lninki mudorisini topsizlar lug'atingizda, bu sizlarga topshiriq. 13-si Abi Zarning hadisida kelgan fe'llarninki bablarini bayon qiling. Uzun bir hadis keldi-ku, bu hadis qudusiy bu.
Rasulullah Allah'tan rivayet kıldıgan hadis var. Hadisden bir bir türe. Bu hadis kudusi dep atayımız. Bu Kur'an'dan başka. Abu Zan'ın hadisinde kelgen pillanın babını bayan kısla. Mesela istahduni degan o'xshash istafala babidan pil keldi. Shuni tepib chiqisizlar. 14-si havoijning birligini teping deydi. Havoij degan gap lozimatliklar degan gap. Shurutaning birligini teping va qafoning jamisini teping. Bu sizlarga topshiriq. Dumcha degan gap. Shuruta saqchi degan gap. 15-si tavalamu. Ma aslu tavalamu? Tavalamuning aslisi nima? Biz tafaala yetefaalu babını so'ziga vaqtimizda muxotabda tatafaalu bo'lgan vaqtda birdan tanishib ketsa bo'tu degan shundaqo. Endi bu yerda shuni so'rmoqchi. Tavalamuning aslisi nima deydi? Rasulullohning so'zidagi fala tavalamu deki tavalamuning aslisi nima? Tatavalamu aslisi. Bir taqina qilgan tushib ketgan. 16-si arin uratin shaklda ko'p qilinadi. Uratin, ya'ni fualetin şekilde. Fualetin ölçümüde. Hem de tüendeki isimlerini muşikil ölçümü için köplük kılandaydı. Mesela maaşı deyen piyada mangoçi deyen gap. Muşatin buludu. Kadin, kazi sotçu deyen gap. Hudatin sotçular. Hadin, itekçi hidayet kılıcı. Hudatin, ramin, okuyacı. Rumatin bolsa okuyacılar. Valin, vali. Vulatin bolsa valiler. Gazin, gazi. Guzat olsa gaziler. Hafin yılanlıq manqıcı, hufat olsa yılanlıq manqıcılar. Unda bo'lsa arkadaşlar bugünkü dersimiz müşahede ahirlaştı. İnşallah kelarki saatlik dersimizde görüşelim. Assalamu alaikum.